Assalomu alaykum, aziz mehmonlarimiz, mana shu sahnamiz markaziga Shoira opani chaqirib berishlaringizni iltimos qilamiz. Kelganlar bugun o'zlarini tavalli tayyorlar. Biz markaziga Shoira opani taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Shoira opa, yaxshimisiz? Yaxshi. Kayfiyatlar yaxshimi? Xudoga shukr. Sizni bugungi shukronakunuz bilan, sizni bugungi tavalli bayramingiz bilan tabriklash maqsadida millionlar muxlislarining qalbiga sekin-asta o'zini o'rni bilan kirib kelayotgan mehribonimdan tabrik loyihasi sizni qarshingizda turganimizdan judayam xursandmiz. Bugungi shukronakuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. Anamizga sovda qolgan holda Shoira opa hammaga beradigan savolimizni bugun sizga ham bermoqchimiz. Bugun xursandchilik kuningiz, yaxshi kuningiz, tavallud ayyomingiz, shukrona kuningiz ekan. Bugungi mana shu xursandchilik kuningizga bizani jamoamiz a'zolari, bizani loyihamiz a'zolarini kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan, kimning tashabbusi bilan hozir qarshingizda turibmiz? Farzandim bu bir kun uzoq safarga. Nechta farzandingiz bor? 3ta farzandim bor. Kimlar, ismlari bilan sanab bering farzandlaringizni? Bu bir jonim, Shahnozam, qizlarimdan Gulnozam. 3ta farzandingiz bor? 3ta farzandim bor. Ularni yo'ni yana 3ta qo'shildi. Ularning 3tasi, bittasi kelinim. Botaraga keling yaqin. Qizimdan ko'raman bachaginamni. Assalomu alaykum. Uni tavadiya bu birim bitta edi, 3ta bo'ldi, xudoga shukr. Muhriddin kiyavim, Do'stonjon kiyavim. Sizning farzandlaringiz 3ta. 3 dona ya 3 dona qo'shildi. Keling, 6 kishi deymiz. 6 farzand bor. 6 farzand. Qaysi farzandingiz sizni ko'proq yaxshi ko'radi? 6 farzand. Qaysi birlari onajonlariga ko'proq mehr ulashadi? Bittalari bo'ladi-ku, alohida ajralib turadigani yurakka yaqin. 6 nafar farzanddan qaysi birlari? Ajrata olmayman, hammasi mehribon. Shirin so'z. Xudoga shukr, bachalarim yaxshi. Bir farzandani hozir aytganingizdek bir-biridan ayir bilmaydi, to'g'rimi? Ayirolmayman bachalarimni. Shunday. Lekin barcha farzandlaringiz taklif qilishgan bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlarni tayyorlagan surprizlarga. Bugun biz uchun yaqin bo'lgan oilalarimizdan biri jannatimiz onajonimizni tavallud ayyomlari, xursandchilik kunlari. Bugungi mana shu shukrona kunlarda biz farzandlarni onajonimizga bir kunlik rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar, yaxshi ko'rishimizni aytinglar, ko'proq quvonch ulashinglar. Onajonimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Bir narsani so'rab qolamiz, biz farzandlarni onajonimiz hamda dadajonimiz duo qilishdan charchamasalar, biz ham ularga mana shunaqa kayfiyat surpriz ulashdan hech qachon charchamaymiz deb aytib farzandlar. Xursandmisiz? Xursandman. Kayfiyat ozgina ko'tarildi bizani komandamiz kelgandan keyin. Rahmat. Ha. Juda xursand bo'ldim. Umida kelinim, o'g'lim shunday surpriz qilayotgan ekan, rahmat bachamga. Ko'p yashasin, boshimga hamma vaqt bachalarim sog' salomatgina yursin. Uzoq safarga ishlay yuribdi. Xudoni o'zi asrasin bachalarimni. Sog' salomatgina bacha chaqasini bo'shginasak, sog' salomatgina ishlab, sog' salomatgina bo'shimizga kelsin bachagina. Bugun biz ham bir narsadan xursand bo'ldik, Shoira opa. Mehribon farzandlar tomonidan onajonlariga shunday mehr ko'rsatilibdi. Farzandlar tomonidan onajonlariga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan, bundan buyog'iga hozir ismlarni sanab o'tgan barcha farzandlaringiz bilan faxrlanib yurishingiz kerak. Doimo mag'rurlanib yurishingiz kerak. Faxrlanaman. Tunlari bedor bo'lib aytgan allalaringizga Botir ota bilan birgalikda halol luqmat berib, farzandlarimiz esin. Farzandlarimiz esin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib farzandlarni katta qilibsa, bugun farzandlarimizni niyat qilishdi. Onajonimizni bugungi tavallud ayyomlarida bizni faqatgina bir kunlik rahmatimiz yetkazing. Onajonimiz bahor faslida, yoz faslida, kuz faslida doimo ochilib yurishadi farzandlar tomonidan. Ajoyib jannat farishtasi onamning bo'zilgan guldasta kiyganimizda ushbu guldastamizni ham guldaroz qarsaklar bilan farzandlar nomidan onajonlariga topshirib qo'yamiz. Rahmat o'g'lim, bu bir jon. Qizim Umidajon, rahmat sizlarga.
Ko'p yashanglar, boshimga ham oq sog' salomatgina yuringlar. Apokalaringiz bir umrlik bo'lsin. Dimoqlaringiz cho'q bo'lsin bacham. Bizda yaxshi. Xavotir olma bacham. Men yaxshi. Rahmat. Qanday chalib qo'yamiz farzandlarga bildirilgan tilaklarga. Shu bilan birgalikda mana shu farzandlarni kamol toptirib katta qilishda oldimizda turgan Botir akani ham qancha mehnatlari, qancha mashaqqatlari singan. Bugun farzandlar tomonidan Botir akaga ham ajoyib bergan jamlanma kelganimizni ushbu jamlanmamizni ham Guldiroz qarsaklar bilan farzandlar nomidan Botir akaga topshirib qo'yamiz. Sizga farzandlarimiz nomidan qabul qilasiz. Yordamlashasiz sovg'alariga. Rahmat. Kelinglar, sovg'alar olishga yordamlashinglar. Farzandlar kelishgan bugun. Shahnoz opa kelganmi qizlari? Ha, keling Shahnoz opa, assalomu alaykum. Kelmaganlar bugun farzandlar Shahnoz opa. Keling, Shahnoz opa hamda Gulnoz opani sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ruxsat bersalar, sizlardan ham bugun ajoyib samimiy tilaklar eshitamiz. Qizlar komandasidan. Qaysi gaplar bilan bugun jannatingiz, onajoningizni tabriklab, o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz. Mikrofonni yaqinroq ushla. Boshimizga doim qadam bilan sog'-salomat. Yana qaysi gaplarimiz qolib ketdi, qachondan aytilmagan gaplar bordir balki. Siz har doim takrorlab keladigan gapni bugun biz va aziz mehmonlarimiz ham eshitmoqchimiz. Onajon sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qarsakchali qo'yamiz. Marhamat. Bering kichiga. Sizdan endi bu kishi aytmagan tilaklarni eshitamiz. Onajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Doim boshingizga sog' omon bo'lib yuring. Umuman kasal bo'lmang. Rahmat. Bitta Umid opa hamda turmush o'rtoqlar Bobur aka ham telefon qilib beringlar iltimos. Bormi aloqamiz? Telefonda turibdilarmi ular? Bitta telefon qilib bering. Bu kishi qaysi birlari? Umid opa. Bugun yana mehmonlardan kimlar tashrif buyurishgan? Hurmatli va aziz mehmonlarimizdan. Qudalar ham kelishgan bugun? Qudam borlar. Kelinglar, qudalari. Zulfiya opa, assalomu alaykum. Ikki qudam keldi. Marhamat. Assalomu alaykum. Ruxsat bersangiz, sizdan ham bugun rahmat. Ajoyib samimiy tilaklar eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum mehmonlar. Xush kelibsizlar. Mana bugun qizimni oyijonlari, bugun tug'ilgan kunlari. 100 yoshlarga kirsinlar. Nabiralarini, boshiga sog' omon bo'lsinlar, qizim qullarini. Hammasini uzrini bo'lsinlar, kasal bo'lmasinlar. Qizim ham, do'mutim ham. Sog' salomat ishlab, uylariga kelsinlar, bachalarini boshiga. Hammalari xush kelibsizlar. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Ishlaringiz davomat. Bağrımızga ham bosib qo'yamiz quchoqlab. Qarsaklar bilan qo'llab quvvatlab turamiz. Aziz mehmonlarimiz, musobaqa turgan Umid opa tomonidan sizga ham Zulfiya opa ajoyib guldastamizni qarsaklar bilan farzandlar nomidan topshirib qo'yamiz marhamat. Qabul qilasiz. Rahmat. Bu tomon qudalardan ham ajoyib tilaklar eshitamiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Qasa chalib qo'yamiz qudalarni ajoyib bildirilgan tilaklarga. Assalomu alaykum. Mutlaq nomidan do'stlar, iltimos.
Ushbu guldastamizni ham muhrdan farzandlar nomidan xudajonlariga guldiroz qarsak bilan topshirib qo'yamiz. Arqa farzandlar nomidan qabul qilib olasizlar. Musofirdagilar kim telefon qilib beradi bizaga? Assalomu alaykum. Bizani ovozimiz eshitilyaptimi sizlarga? Sizlardan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan onajonimizni tabriklab, o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz? Assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Va alaykum jonim. Bo'lgan kunlaringiz bilan. Rahmat jonim bacham. Dunyo turguncha turing, diyorlarimizda dadamni har kun sog' salomat bo'ling. Rahmat bacham. Qo'shimga hamma vaqtdan ham sog'. Umida qizim bilan baxtli bo'l bacham sanam. Topganlaring oltin bo'lsin. Bacha chag'ayni bo'sha sog' salomatgina kel jonim bacham. Har gap bo'lsang ham Xudoni o'zi asrasin. Rahmat bacham, baxtli bo'lsin. Qavuturuvman, men yaxshi bacham. Dadang ham yaxshilar, qavuturuvman. O'rgilay bachamni. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytamizmi bugun? Aytaman. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman bacham. Qarsak chalib qo'yamiz. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Kelinlardan ham bugun trailer eshitamiz, ruxsat bersangiz. Assalomu alaykum, onajon. Alaykum, kelinjon. Yaxshimisiz bacham? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshigina yuribsizmi? Mening rahmat bacham. Rahmat, rahmat bacham. Rahmat. Rahmat jonim bacham. Rahmat qizim. Sizni yaxshi ko'raman oyijon. Rahmat bacham. Men ham sizni yaxshi ko'raman qizim. Kelinlarni sizni yaxshi ko'raman degan gaplarga bitta qarsak chalib qo'yamiz. Qarsak yarasiga. Sizlarga ham jamoamiz a'zolari nomidan o'zimizni minnatdorchiligimiz bildiramiz. Sizlar uchun yaqin bo'lgan oila a'zolaridan mana shunaqa mehr e'tibor bilan charchamanglar. Qayerda bo'lsangiz ham doimo salomat va yurishga majbursizlar. Katta rahmat umida. Rahmat bacham. Sizga kattakon kelganlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Bitta qarsak chalib qo'yamiz. Musofir tuyurgan farzandlarni ajoyib tilayman. Kimga beradi telefonni? Shamchilarimizni ham. Chapa tiqqanlar. Menga bering. Menga bering, men yopishib qo'yaman. Do'stim kiyam, qani? Hozir kishini ham siz beramiz. Ushkatsanat tavrimizda qutlaymiz. Tabriklaymiz. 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 Agar ruxsatlaringiz bilan mana shu markazimizga otamizni Ovsinjonlarni ham taklif qilamiz. Kelganlar bugun Ovsinjonlari. Bu ikkita ovsinim bor. Kim ismlari? Ismlari kim? Uchta ovsinim ham. Toshbibi. Toshbibi. Keling Toshbibi opa. Keyin Malohat. Malohat opa keling. Zulol qudam, Zulol ovsinim. Uchta ovsinim bor. Kelganlar bugun ismlarini sanab o'tgan opalarimiz. Keling, assalomu alaykum. Zuhra, Zuhra qaynukaman bo'rlar. Keringlar, hurmatli va aziz mehmonlarimiz. Hammalarimizdan bugun ajoyib samimiy trailer eshitamiz. Qaysi gaplar bilan bugun Shoirapani tabriklab, xursand bo'lamiz mikrofonimizga. Bobirjon, sog' salomat bachalaringiz bo'lsa keling. Aka-jonimga yangi
Rahmat, kiydilar. Qarsak chalib qo'yamiz sizlarga. Mikrofonimizga eshitamiz birodarlar. Aziz mehmonlarimizdan samimiy tilaklarimizni. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Uzoqdan, yaqindan kelgan sheriq ovsinimni yaxshi kunlari yig'ilgan ekanimiz. Hamma doim ana shunday xursandchiliklari ko'paysin, hammalari sog'-salomat bo'lsin. Xo'sh, ovsinim doim 100 yoshga kirsinlar. 100 yoshga kirgan paytda ham xuddi ana shunday xursand bo'lib ana shunaqa tug'ilgan kunlarni ketini ko'rib yursinlar. Biz doim qavatlari ana shunday xursand bo'lib yuraylik, sherik bo'lib xursandchiliklari. Xo'sh, musofir yurgan farzandlarimiz, ana bu jiyanimiz, kelinimiz sog'-salomat bo'lib yursinlar. Topkanlari Allohim xayr baraka bersin. Doim sog'-salomatlikda yaxshi kunlarga uchrashishni Allohim hammamizga nasib qilsin. Tilayam hurmat qilib kelganlar uchun katta rahmat. Boshlagan ishlaringiz xayrli bo'lsin. Doim sog'-salomat bo'linglar. Bizni Qoratonga kelishamizni nasib qilsin. Rahmat. Qarz aytib qo'yamiz bildirilgan ajoyib tilaklarimizga. Assalomu alaykum. Nima degandan keyin endi kelasizlar, ilojlaringiz yo'q. Bo'ldi, biz aloqada doim. Assalomu alaykum. Marhamat. Sizlar ham bugun ajoyib tilaklar eshitamiz. Bu kishi bor, qo'rqmang. Assalomu alaykum. Shukr. Qaynakamni, ovsinimni xonadonlariga. Mana ovsinimni bugun tug'ilgan kunlari ekan. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rsinlar, farzandlarini, oilalarini. Eng muhim akam bo'shlari sog' bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Hech qachon g'am tashvish ko'rmasinlar. Doim yuzlari yorug' bo'lsin. Nabiralarini, abiralarini baxt kamolini ko'rib yurishlik nasib qilsin. Shular qatori bizlarga ham nabira ko'rish, kelin ko'rish nasib qilsin. Bizlarga ham, bizlarning ham xonadonimizda shunaqa chiroyli kunlarni o'tkazishlarga ham nasib qilsin. Iloh. Xush keldingizlar. Rahmat. Ko'pdan kam qilmasin. Alloh hammamizni xonadonimizga fayz barakot bersin. Rahmat, qarsak chalib qo'yamiz, mayli, ajoyib bildirilgan tilaklaringizga rahmat. Shu bilan birga ikkita Zuhro opani ham tilaklarga binoan taklif qilib qo'ymoqchi biz. Zuhro opa ham kelamiz, Zuhro opa. Zilola opa, Zilola opa, kechirasizlar. Zilola opa. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat. Yangi akam bilan baxtli keling. Mana qarsaklar bilan qo'llab quvvatlab turamiz aziz mehmonlarimiz. Rahmat. Yo'limizga yana bitta o'g'lim bor. Dostonjon kelibdi. Keling, kuyovlar komandasidanmi? Kuyovlar. Kuyovlar kelinglar, assalomu alaykum. Tabriklayman deyman. Majburlaman. Kelinglar, kuyovlar, assalomu alaykum. Sizlardan ham bugun dilimizdagi ajoyib tilaklar bilan Shoir opani tabriklab, xursand qilib qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, yaxshisizlar. Mana shu bejonim, qaynonam, 100 yoshga kirsinlar, 1000 yoshga kirsinlar. Shu bizning boshimizga har doim sog' bo'lsinlar. Bo'lmasa baxtli bo'linglar. Mayli, qarsak chalib qo'yamiz. Bo'lsa qayerdalar bo'lsa. Bo'zara sizga. Bo'zara sizlarga mayli videosini yetkazamiz. Xursandmiz Shoir opa. Kayfiyatingiz ko'tarildimi o'zgina? Xursandman, rahmat. Rahmat. Kiyalaringiz uchun ham rahmat. Bo'zaringiz bo'lsa sog'-salomatgina bering. Rahmat. Xalqqa xizmatidan hech qachon charchamang. Farzandlaringiz sizdan duo qilishdan charchamasangiz, ular ham sizlarga mana shunaqa quvonchlashdan, kayfiyat ulashdan hech qachon charchamaydi farzandlar. Shu bilan birgalikda musofir yutgan farzandingiz Bobur aka siz haqingizdagi ko'pchilik bilmaydigan bir sirni ochdi bizani komandamizga. Shoir opa, nima sir bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Bir taxmin qilib ko'ringchi. Ko'pchilikning xabari yo'q ekan shu sirdan. Farzandlaringiz bilar ekan, siz bilar ekansiz, keyin men bildim. Nima narsa bo'lishi mumkin? Taxmin qilib ko'ramiz. Nima narsa bo'lishi mumkin? Pachalarimni sog'ligi. Shunday. Yuziga kirib, kelinim bilan baxtli bo'lsin.
Qarga bo'lsam sog' salomatgina yurib sog' salomatgina bacha chag'asini bo'chayap bo'shimizga sog' salomatgina kiysalar o'shamanga davlat bachalarim uchun. Shunday. Musobaqada turgan farzandingiz aytdilarki, ona jonimiz dedilar. Ajoyib chiroyli raqsga tushadilar dedilar. Mana shu yerda siramiz. Shu bilan birgalikda bugungi shifona kunni kayfiyatini ko'tarish maqsadida ajoyib ikkita erta qahramonlarimiz olib kelganmiz. Kelinglar hammalaringizni ayiq qo'llar bilan onajonimizlar ishtirokida raqs bilan qilib qolamiz. Kelinglar marhamat.